assalomu alaykum ayol kundaligi kanaliga xush kelibsiz bugun biz bı siz bilan juda ham mazali hamda tayyorlanishi oson bo'lgan pishiriq tayyorlaymiz pishirig'imga to'g'ri nom topa olmadim, to'g'risi chunki ozgincha tayyorlanishi hajabburiga ham o'xshab ketadi va sendvichga ham o'xshab ketadi O'zingizga qulay nomni bemalol topasiz ham bo'ladi tayyorlanishi oson oila a'zolariga ham yoqadi degan umiddaman oila a'zolarimizni hisobga olgan holda xamir qorishni boshlaymiz hamma mahsulotlarimiz xona haroratida iliqroq turgani yaxshiroq bo'ladi ya'ni xamirimiz yumshoq chiqishiga bular ham katta rol o'ynaydi idishimizga qatiq oddiy qatiq soldim qatiq iliq suv solamiz ketidan oddiy pista yog' solib hammasini aralashtirib turamiz tuz ham solamiz aytgancha tuz solamizda yumshoq xamir qorishni boshlaymiz unimiz avvaldan elangan bo'lishi shart чайniy suvda yoki bo'lmasam hech qanaqa raзrыxитель qo'shilmaydi oddiy xamir qoramiz mana xamirlarimiz yumshoq qilib tayyorlab oldik endi bularni bo'laklarga bo'lamiz bo'lakka bo'layotganimizda сковородкamizni ya'ni xamirlarimizni pishiradigan skovarodkamzni hisobga olamizda shunga qarab kattaroq yoki kichkinaroq qilib bo'laklarga bo'lib olishimiz kerak xamirlarimizni taxlayotgan laganchamizga ham ozgincha un sepib qo'yamiz chunki yarim soat dam oldirishimiz kerak xamirlarimiz tagiga yopishib qolmasligi kerak endi buni ustini toza salafan bilan yopib sochiq bilan o'raymizda xona haroratida qoldiramiz mana oradan yigirma minut vaqt o'tdi yigirma minutdan keyin xamirlarimizni yupqaroq qilib yoyishni boshlaymiz xamirni ayniqsa chetlarini judayam yuqaroq qilib yoyishimiz kerak chunki xamir ustma ust qilib taxlanadi agar chekkasini yupqa qilmasdan qalin yoyadigan bo'lsak pishvatganda o'rtalari pishmay qoladi ichiga ikki yuz gramm sir ishlatdim sirimiz iloji boricha cho'ziladigan eriydigan sir bo'lishi kerak mani o'zim mozarella siridan foydalandim va xohishga ko'ra ishonchli kolbasa qo'shamiz yoki bo'lmasam zaytun shirin balg'ari ham qo'shsak bo'ladi endi bularni birin ketin chekkalarini yog'lab taxlashni boshlaymiz mana shundoq qilib taxlashimiz kerak va nomiga qo'limiz bilan bosib qo'yishimiz kerak chunki tavada pishirayotganimizda ochilib ketishi mumkin tovamiz qizib turgan bo'lishi kerak nomiga pista yog'i bilan tovamizni yog'lab chiqamiz har bir tarafini o'rtacha olovimizda uch to'rt daqiqa pishirib olaveramiz bir tarafini qizardimi ikkinchi tarafini olib qizartirib aylantirib aylantirib pishirib pishiriborihimiz kerak iloji boricha pastroq olovda ko'proq ushlab turishimiz kerak chunki ichidagi xamirlari ham pishishi kerak birin keta hammasini xuddi shunaqa holatda pishirib olamiz va pishirib bo'lganimizdan keyin darrov saryog' yoki bo'lmasam margarin ishlatsak bo'ladi saryog'ni iloji boricha pishirig'imizga issiq holatida surib olishimiz kerak agar yumshoq holatida yeyishni xohlasangiz pishirib bo'lishimiz bilan ustini darrov o'rab qo'yishimiz kerak o'shanda yumshoqqina bo'lib chiqadi mana birin keta hamma pishiriqlarimiz ham pishib tayyor bo'ldi bemalol dasturxonga tortsak ham bo'ladi juda judayam mazali ayniqsa bolajonlarga juda yam yoqadi mana ko'rib turganingizdek oson hech qanaqa qiyin tayyorlanmaydi sizga bugungi videom yoqdi degan umiddaman agar videom yoqqan bo'lsa albatta like layk tugmachasini bosib qo'yishni ham unutmang siz bilan kelasi videolarimizda yana ko'rishgunmicha xayr salomat bo'ling